Kechirimli, bag'ri keng bo'lish har bir inson uchun farz. Ayniqsa bu jihatlar muqaddas Ramazon oyida yanada ko'proq, yanada yaqqolroq namoyon bo'ladi. Ramazon hayiti arafasida prezidentimiz ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Ramazon hayiti mehr ayyomi, oqibat tantanasi. Ushbu bayram kunlari xalqimizning bag'ri kenglik, kechirimlilik, yiqilganni suyash kabi asriy an'analari, ezgu fazilatlari yanada yaqqolroq namoyon bo'ladi. Hayit ko'plab yurtdoshlarimiz xonadoniga qo'shaloq bayram bo'lib kirmoqda. Chunki ularga ko'pdan buyon kutgan shirin ne'mat, o'z qadrdonlari didori bilan ko'rishish yana nasib qilyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmoni ularga ana shunday imkoniyat berdi. Farmonga muvofiq muborak Ramazon hayiti munosabati bilan hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga asosan bilib-bilmay jinoyat sodir etib jazo muddatini o'tayotgan, hozirgi vaqtda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan, tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 65 nafar shaxs af etildi. O'zbekistonda inson huquqlarini ta'minlanishiga bo'layotgan e'tibor va bu borada olib borilayotgan ishlarda af qilish institutini o'rni nihoyatda katta. Mana bugungi kunda O'zbekiston juda ko'pgina xalqaro konvensiyalarni, xalqaro hujjatlarni ratifikatsiya qilgan va bu borada o'zini axborotlarini, hisobotlarini shu Birlashgan Millatlar tashkilotiga taqdim qilib kelmoqda. Bu borada qilinayotgan amaliy ishlar o'sha xalqaro tashkilotlar tomonidan, xalqaro ekspertlar tomonidan o'zlari kelib, o'rganib, ko'rib, o'zlarining ijobiy xulosalarini beryapti va bu borada O'zbekiston ijobiy qadamlar tashladi. Mana bugun ham muborak Ramazon bayrami arafasida 65 nafar shaxsning af qilinishi ham bu inson huquqlarini ta'minlanayotganligidan, inson huquqlariga juda katta e'tibor qaratilayotganligidan dalolat beradi. Bu avvalambor O'zbekiston insonparvarlik tamoyil asosida o'zini yo'nalishini belgilab olganligidan dalolat beradi. Faqat davlat rahbari, ya'ni prezidentgagina jinoyat sodir qilganlarni af etish vakolati berilgan. Prezidentimiz aynan shu farmonda qabul qilganligi bu mehr kengligidan, kechirimliligidan dalolat beradi. O'ylaymanki, af qo'llanilgan barcha ozodlikka chiqqanidan so'ng xalqimizni, prezidentimizni bildirgan ishonchlarini oqlab, xalqimiz bilan birgalikda vatan uchun xizmat qiladi. Birinchi navbatda oilasini mustahkamlaydi. İşlab, ailesini tamillaş. Bundan katta manımca baht bulması gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Kur'an'da dedi ki, Sa'izu billah, hudil afe ve amur bil urf. Afını kabul kılın dedi. Bunu keçirim sonrası onu kabul kılın. Adamlarını yakşılıkla büyürün dedi. Prezidentimiz bana şu tamayilge ergeşken halde, bu hadiske ergeşken halde bugün cüde köpçülüğünü af kılıçlık farmanını imzaladılar. Af kabul kılıçlık degen de o'sha bir odamga jazo berishlikka qodir bo'la turib kechirib olgan odamda af qildi deyiladi. Juda ham ko'p xonadonlarda xursandchilik, shodlik. Men o'ylaymanki, bugun hayit arafa kunlarida kimdir otasini kutib turgan go'daklar dasturxon atrofida bugun otasi bilan ko'rishadi. Farzandini kutib turgan mushtipor ona farzandini xonadonda kutib oladi. Bu albatta eng katta bu sovg'a, eng katta bir Allohning ne'mati. Va albatta bu xatoni qaytib takrorlamaslik va endi buni bu yog'iga oila davrasida yurti uchun, xalqi uchun, vatani uchun ezgu ishlarni qilaman deb niyat qilishlik mana shu af qilinganiga qilingan shukronalik belgisi bo'ladi va bu o'sha af bergan insonga nisbatan davlat rahbariga nisbatan o'zini fuqarolik va insoniylik javobi bo'ladi. Af etilgan shaxslarning 2 nafari jazodan to'liq ozod qilindi. 39 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. 6 nafariga tayinlangan jazo yengilroq jazo bilan almashtirildi. Bir so'z bilan aytganda 47 nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilinmoqda. Shuningdek 18 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Af etilganlarning 1 nafari chet el fuqarosi, 3 nafari ayol, 3 nafari 60 yoshdan oshgan erkaklar, 3 nafari taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslardan iborat.
Af etish to'g'risidagi farmon prezident tomonidan imzolanadigan yuridik hujjat hisoblanadi. Amalda jazo o'tayotgan mahkumlar tomonidan yurtboshimizga iltimosnoma bilan af etish to'g'risida murojaat qiladi. Shundan so'ng af etish masalalari bo'yicha komissiya mazkur iltimosnoma yuzasidan joylarga chiqib, ular bilan bevosita uchrashadi, suhbatlar olib boradi. Amalda ularning qushaymon bo'lganligini, axloqan tuzalish yo'liga o'tganligini va bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolganligi bilan bog'liq holatlarni bevosita o'rganib chiqadi va jazo ijro etish muassasalari tomonidan ularga oid tavsiyanomalar olinadi. Shundan so'ng tegishli xulosalar qilinadi. Va mazkur xulosalar natijasida prezidentimiz tomonidan ularni af etish to'g'risidagi farmoni qabul qilinadi. Shu munosabat bilan galdagi farmon ham joylarda jazo o'tayotgan mahkumlar orasidan axloqan tuzalish yo'liga o'tib qilmishidan pushaymon bo'lgan mahkumlarga nisbatan tatbiq etildi. Albatta, prezident farmoni huquqiy maqomiga ko'ra davlat rahbari imzolaydigan ko'plab rasmiy hujjatlar qatoriga kiradi. Lekin bu hujjatning asl mohiyatini, uning qanchalar qadrli ekanini, erkin hayotni, yaqinlar didorini intiq kutib kun sanaganlar yaxshi biladi. Xalqimizga xos ezgu xislatlar namunasi bo'lgan af etish tamoyili ularga hayotini qaytadan to'g'ri yo'lga solib olish imkonini bermoqda. Ozod bo'ldiz deganda ishonmadim. Bu kunlarni qancha kutdim, lekin bu haqiqat ekan, rost ekan. Shunaqa suyundim, bolalarim qanchalik sog'indim. Prezidentimizga katta-katta rahmat. Juda minnatdorman. Shunaqa imkoniyat berganlar uchun. Endi bolalarim ham vatanga xizmat qiladigan qilib tarbiyalayman. Prezidentimizga katta rahmat deyman. Shunchalik ayollarga imkoniyat sharoitlar yaratib, barcha qo'llab-quvvatlab, mana yordam beryaptilar, tashab qo'yganlar yo'q. Avval e'tiborlarida biz chetdan nazarda qolib ketmayapmiz, qamalding san deb ko'kragimizdan itarganlari yo'q, boshqa emas. Hammasi uchun rahmat aytaman. Xatolarni tushunib yetdim. Biz shuncha o'tgan yillarim, xatolarim tushunib yetishga yetarli vaqt bo'ldi. Bolalar sog'inchi, oila sog'inchi, oiladan uzoqda, erkimiz o'z qo'limizda biz. Hammasiga yetarli vaqt bo'ldi o'ylashga. Prezidentimizga rahmat aytaman. Shunchalik bizga sharoit yaratib, imkoniyat yaratib berganlar uchun rahmat aytaman. Katta rahmat. Farmonga binoan jazoni ijro etish muassasalaridan jazo muddatini o'tayotgan ayollar ham ozodlikka chiqarildi. Bu juda muhim ahamiyatga ega masala. Aslida ayolning o'rni uning oila va jamiyatda ko'rsatgan fidoiyligi bilan o'lchanadi. Shu ma'noda aytishimiz mumkinki, ayolning joyi jazoni ijro etish muassasasi bo'lmasligi kerak. Jazoni ijro etish muassasalaridan mahkuma ayollarning ozodlikka chiqarilishi bu degani 3 nafar ayol o'z oilasi, farzandlari, yaqinlari bag'riga qaytganligini anglatadi. Agar har bir ayolning bir yoki ikki nafardan farzandi borligini hisobga olsak, qanchadan qancha farzandi ona mehriga to'yishi va shu asosda ulg'ayishini bildiradi. Ichki ishlar vazirligining tegishli tizim vakillari tomonidan af etilganlarning ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda munosib o'rin topishlari uchun amaliy ko'mak beriladi. Mana muddatdan oldin chiqarib yuborishyapti. Prezidentimizga rahmat. Pushaymonman qilgan jinoyatlarimdan. Mana o'tirib, ko'zim ochildi, bildi. Bunaqa jinoyat qilishmasin, qo'ballar. Ozodlik qadriga yetish kerak, ota-onam qadriga yetish kerakligini, bunaqa yo'lga qaytib kirmasligini tushunib yetdim. Bilib-bilmay xato qildik. Muhtaram prezidentimizga mingdan ming rahmat. Ozodlikni taqdim etganlar uchun qilgan ishimdan mingdan ming pushaymonman. Qaytib bu yilga kirmaslikka va'da beraman. Ota-onamsiz, farzandim, yaqinlarimsiz o'tkazgan har bir kunim men uchun juda og'ir bo'ldi. Ularsiz har bir o'tkazayotgan kunimda kundalik har bir narsamni yozib borardim. Onamni sog'insam, onamni o'ylasam, ozodlikni qadrini mana shu yerda, shu joyda tushunib anglab yetdik. 3 yil muddat bor edi. Prezidentimizga af iltimosnoma bilan murojaat qilib yozdik. Bizga katta ishonch bildirdi. Prezidentimizga katta rahmat. Albatta, ishonchini oqlash uchun jamiyatda o'z o'rnimizni topamiz.
kerakli inson bo'lishga va'da beramiz. Hayot yo'llarida qoqilgan odamni qayta oyoqqa turishiga ko'mak berishni xalqimiz bir so'z bilan odamgarchilik deydi. Prezident farmonida ham afv etilgan shaxslarni oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish, ularning ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda o'z o'rnini topishlari uchun ko'mak berish yuzasidan mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi. Farmon ijrosini ta'minlash maqsadida Bosh prokuratura tomonidan tegishli mutasaddi va idoralar bilan hamkorlikda afv etilganlarni xavfsiz holatda o'z uylariga yetib olishlari, chet el fuqarolarini esa belgilangan tartibda o'z yashash joylariga chiqarib yuborilishi, uylariga kelgan afv etilgan shaxslar bilan belgilangan tartibda probatsiya va profilaktik hisobga olinishi, ularga bir martalik moddiy yordam pullari berilishi hamda kelgusida qonun buzilishi va boshqa ijtimoiy xavfli qilmishlar sodir etilishini oldini olish borasida ularga murabbiylar tayinlanishi ta'minlanadi. Mehnatga layoqatli, ish qidirishda qiynalayotganlarni bandligi ta'minlanishi, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish istagini bildirganlarga esa kredit va subsidiyalar ajratilishi ta'minlanadi. Hamda afv etilganlarga fuqarolik ID kartalar olinishida nafaqaga chiqish bo'yicha amaliy yordamlar ko'rsatilishi ta'minlanadi. Fuqaro ozodlikka chiqqandan so'ng uyiga, ya'ni o'sha yashab turgan jonajon mahallasiga qaytib keladi. Mahallaning asosiy maqsadi o'sha afv etilgan fuqaroni qayta jinoyat sodir etmaslik uchun, yana o'sha mahallasi bilan o'zining jamiyat bilan ajralib qolmasligi uchun birinchi navbatda unga yordamlar ko'rsatiladi. Mahalla fuqaro yig'inida hokim yordamchilari va yoshlar bilan ishlash bo'yicha yoshlar yetakchisi, bular ham o'z o'rnida mana shu afv etilgan fuqarolarga yordamlarni ko'rsatishadi. Bu fuqaroni o'sha doim otaliqqa olib, o'sha oldingi qilgan xatolarni boshqa qaytarmaslikka va o'zini oilasi bag'rida bemalol emin erkin faoliyat yurishiga bizni zamin yaratib berishimiz kerak. Biz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari hududlarga borganda har safar o'sha afv etilgan fuqarolarimiz bilan suhbatlar o'tkazamiz, ularni yashash sharoiti bilan tanishamiz, ularga qanday ishlar taklif etilyapti yoki ichki ishlar bo'linmalari bilan yoki o'sha hududiy tayanch punktlari bilan ular orasidagi munosabatlar qandayligi yoki dori darmonga bo'lgan ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa yoki umuman tibbiy xizmatlardan qandaydir ehtiyoji bo'lgan fuqarolarimiz bo'ladigan bo'lsa ham bizni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari imkon qadar o'sha mahalliy tashkilotlar bilan birgalikda mana shu fuqarolarimizga amaliy ko'mak ko'rsatiladi. Inson ulug', uning qadri yuksak. Ulug' ayyom kunlarida o'nlab shaxslarning afv etilgani, ularga muruvvat ko'rsatilgani O'zbekistondagi insonparvarlik siyosatining, xalqimizga xos bag'ri kenglik, olijanoblik va mehr-oqibat fazilatlarining yaqqol ifodasidir. Prezident farmonining asl mag'zi mohiyati ham ana shunda.